Berishimni ham biladi u. Kerak jag'i o'zim ham beraman hali, xudo xohlasa. Bu Akani mana hijoma qildik бочка dan chiqqandan keyin. Aka, holatlar qanday bo'lyapti? Ощущение? Yaxshi, yaxshi. Zo'r, a? Zo'r. Yana пробный zuluk deydimi sizlarda? Bizda shuluk deydi. Ko'plar zuluk deydi. Ikkita пробный zuluk qo'yib qo'ydik. Ha, unisini ham ko'ramiz inshaalloh. Kelaverasiz, zo'r ekan. Xorazmlik birodarlarimiz kelaversin, ha. Xorazmda, O'zbekiston kelaversa emas. Mana Zo'r ekan. mana akamizni qonlari Arzon chiqyapti. ham ekan, arzon. Arzon inshaalloh. Tekin narx, tekin. Ana, kelaveringizlar inshaalloh, biz sizlarni xursandchilikda kutib qolamiz. Kelavering, bemalol. Assalomu alaykum, aka ukalar, ag'ayin jamoalar. Ey aynalar, laykni basing gumburlatib. Shu layk uchsin-da, churlab uchsin. Aynalar, yana bir marta video qo'yapmiz, ikkinchi marta video. Bu videomiz yana Shahrtuz, Qabadyan, Teshiktash degan jeri. Shu Qabadyanning Teshiktashi bo'lishi kerakda, Shahrtuz mana shu yoqda. Ati Bahrom. Turkmenlardan, o'zimizning turkmen ag'ayinlarni, ag'alarni kirat qilib, quyonning rasmini chizib siybat solib ketgan. O Bahromjon, shu seni shuni ushlab olib kelamanda Ko'ktashga. Ko'ktash degan yerni bilasan, kallangni Qabadyanga qarataman, задний мост ingni Ko'ktashga qarataman, tushundingmi? Keyin simsho'tga bor, simsho'tga men tozalab tozalab turib saldorda olib kelib uraman. Kim baqlajon, baqlajanni bilasan a? Endi bo'lmasam yana bitta video chiqarib ko'rsataman shu baqlajanni. Baqlajanni urib chiqaraman u проба uchun. Keyin undan keyin yana kir xirmon shunday tozalayman, ko'zini satay. Keyin vazelin deb achchiq qalampir, индийский qalampir, индийский qalampirni qo'yaman da, keyin balni uraman, tiling ikki qarish bo'lib chiqadi, tushundingmi? Pulni bergin, bolalarning pulini. Shu ham yaxshi niyat ila oldinga borib ishlagan. Shunday uraman valni bilan, tiling ikki qarish bo'lib chiqib turib, keyin peshonangga "двойной гей" deb yozib qo'yaman, tushundingmi? Ikkinchi video bo'ldi. Uchinchi video tamom, уже sen пиздец bo'lasan. Hamma suratlaring bor, данный laring bor, hamma qayda qilib yig'ib oldik уже. Endi videoni boshlaymiz. Voy bolalar, hisob kitobingni qil. Seni кидать qilaman, sen кидать bo'lasan, похуй manga. Sen bolalarda aytgansan, o ag'ayin кидать qilsa, men beraman degansan. Shu yerda gaping ham bor, so'zing ham bor, hammasi bor. O'zingning qarindoshlaringni, turkmen bolalarni кидать qilgansan, turkmanistonliklarni. Aynalar, videoni Ha. Men Turkmanistondanman, ismim Muxtor. Aslida asl tojikistonlikman. Ha. Bahrom Yo'ldoshev degan bola 86-yil. 86-yil. Shunday ish bor deydi Mariupolda. 4 этаж, 4ta дом, 9 этаж li. Shunday ish bor deydi. Ishladik, pulimizni bermadi. Avans berdi boshda, keyin qochib ketdi, qilgan lukka pulni. Men olib borgan bolalar endi mendan pulni so'rayapti. Sen deydi, ag'aynim deyib olib bordim. Pulimni ber deyapti. Dadasining ismi ham, adashmasam, Ismoil bo'lishi kerak. Ismoil. Tojikistonning Shartuzdan, Qabadyan. Teshiktoshda. Qarab, Teshiktosh, ha. Bir haftalardan aka men sizni qarshingizga boraman, xudo xohlasa, men shahar chekkaragida. Ular videolari bor, rasmlari bor, hammasi bor. Olib berib Inshaalloh bolalar ko'radi inshaalloh. Xo'sh. Ha. O bolalar qancha pulni bermadi? Bu bolalar bizlarning olg'imiz. Qolganlarniki bir bolaniki 803 000, Yo'q, beleksniki yo'q, 1 500 000. Общий pul. Общий pul, endi общий pul bilmayman, katta summa u. Biznikining o'zi 1,5 million olg'imiz bor. Sat, toza 1,5 million olg'imiz bor bizim. Kolka sizlarning 1,5 million, yana boshqa bolalar. Ha. Shunday va bolalar ko'p, 24 ta bola ishlagan uni qo'lda. Oho, 24 ta bolani uxlatdi. Ha, shunday. Endi ular ham axtarib yuribdi, ular Qozog'istonda qaptaldagi bolalar aytib turibdi menga. 35 ta bola bilan. Qarang, 24 ta bola Turkmanistonning bolalarini ishlatgan, to'g'rimi? Shunday, ha. Tojikiston bolalari yo'q. Yo'q. Tojikiston bolalari yo'q. Только Turkmaniston bolalarini uxlatgan. Shunday. Ha, xudo xohlasa, mana shu videoni ko'rsa aka, inshaalloh agar shuni tanasida joni bo'lsa, ari bo'lsa, nomusi bo'lsa, pichigina qoni bo'lsa betida chiqadi. Agar chiqmasa, xudo xohlasa kerakli jerga bu videolarimiz yetib boradi inshaalloh. O'zi kerakli yer o'zi topib oladi bu bolani. Uning o'zi ham biladi. Bir haftada nimasini bo'lmasa kerak joyga berishimni ham biladi u. Kerak joyga o'zim ham beraman, agar xudo xohlasa. Bu ta'sir qilmasa Bahromga. Uning so'ng kliplari bor. Men mana kallam yorilganda kim meni перевязка qilganlarni o'zi yaxshi biladi. Ulardan surat qilib, video qilib qo'yganman. Hammasini o'zi biladi. Bir haftada aka men shunday klip beraman sizga. Shu bolalarni o'zingiz siz orqali kelgan turkman bolalar. Shu turkman bolalar sizdan pul talab qilyapti. Sening qarindoshing. Давай pulni to'ldir. Shunday. Menim endi ularga qarindoshim deb edim, unday qarindosh laydan emas. Quloq sang. Bu haligi kim bo'ldi? Bahrom uning oldiga ishga borishda nima degan? Pulni mendan olasan degan, to'g'rimi? Shunday ya. Hammasini u men ishning yarmida bir ikkita og'aynilari, o'zining og'aynilari aytdi, aldaydi, hozir ham ishdan ket dedi. Men shundan keyin shubhalandimda kameraga olib boshladim, ishning yarmidan keyin. Hammasining kamerasi turibdi. Nima qilsa hammasi. Ular bir Bahrom emas, Bahrom главный. Ular kecha menga telefon qildida, qaptaldagisi ularning ham menga qarzi bor. Продукт pul kerak, aldab pul olib ketib bermay yuribdi. Bittasi O'zbekistondan, bittasi o'zining qaptaldagi nimasi. Uni keyin videoda aytib o'taman. Meni videoga chiqarma, qarzingni 2-3 kunda qaytarib beraman degan menga. Uning nomini aytmayman aka. Xudo xohlasa, inshaalloh xudo xohlasa, hali bir kunda yana ko'rishamiz. Hali bu video ertaga chiqadi. Keyingi videoda boshqa zo'r nima deydi, hali kliplar ham chiqib ketadi-da, xudo xohlasa. Kliplar ham bor-ku. O'zidan ko'rsin, kliplari bor, menda turibdi. Yana sherigimda ham turibdi. Men telefonda bo'lsa, sherigim telefondan tayyorlab qo'ydim aka. Bo'ldi, tamom, tayyorlab qo'yasiz. Bitta hozir bitta klibini qo'yamiz. Bu klip agar haligi qilmasa, keyingi kliplarni asta chiqaraveramiz.